Bavariya yulduzi Oltin to'p uchun boshqa klubga o'tmoqchi. Bavariyaning 21 yoshli hujumkor futbolchisi Jamal Musiala eng nufuzli individual sovrin Oltin to'pni qo'lga kiritish uchun boshqa klubga ko'chib o'tadigan bo'lmoqda. Mohir o'yinchi sovrin uchun imkoniyatini oshirish maqsadida Angliya Premier Ligasini tanlagani aytilmoqda. Sport Bild nashrining yozishicha, Neos futbolchisi o'ziga qiziqish bildirayotgan Manchester City tarkibiga qo'shilishni mo'ljallayapti. Bavariya jamoada o'z o'rniga ega bo'lgan Musialani saqlab qolmoqchi, lekin uni ko'ndirish uchun o'ta katta maosh taklif qilish kerak bo'ladi. Musialaning myunxenliklar bilan shartnomasi 2026-yilning yozida yakunlanadi. Agar bu mavsum yangi bitim tuzilmasa, Bavariya 130 million yevroga baholanayotgan o'yinchini bepul qo'ldan chiqarmaslik uchun uni sotib yuborishga to'g'ri keladi. Assalomu alaykum, hurmatli abdurtoshlar. Zaytun Travel umra ziyorat firmasi siz azizlarni sentyabr, oktyabr oyida bo'ladigan 14 kunlik umra safariga taklif qiladi. Safarlarimiz Toshkent, Namangan, Farg'ona hamda Samarqand shaharlaridan to'g'ridan-to'g'ri reyslar orqali tajribali tojik, o'zbek tilida va hamda arab tiliga mutaxassis bo'lgan yo'lboshchilar hamrohlik qiladi. Masjidul Haromga yaqin bo'lgan shina mehmonxonalar. O'zbek, tojik milliy taomlardan 3 mahal mehmon bo'lishingiz mumkin. Va hamda Qizil dengiz va hamda ko'rib turganingiz Masjidul Rojihida bir marotaba bo'lsa ham ziyorat qilib mehmon bo'lishlik imkoniyatiga ega bo'lasiz. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqib joylaringizni band qilishingiz mumkin va hamda sizlarni ajoyib sharoitlar kutib turibdi. Zaytun Travel sifatli, ishonchli xizmat ko'rsatish bilan mamnun. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh. Shukurov yangi jamoasidagi dastlabki mashg'ulotlarni o'tkazdi. Otabek Shukurov Al-Fayha jamoasida birinchi mashg'ulotlarni o'tkazdi. Quyida Shukurovning yangi jamoasida iliq kutib olishgani va klubdagi dastlabki mashg'ulotdan tasvirlarni ko'rishingiz mumkin. Ma'lumot uchun futbolchi yozgi transferlar oynasida Kayseri Sportdan Saudiya klubiga ko'chib o'tgandi. Ushbu transfer uchun saudiyaliklar 400 ming yevro to'lagan. U yangi klub bilan 1 yillik shartnomaga ega. Ten Hag Ronaldoga javob qaytardi. Manchester United bosh murabbiyi Erik Ten Hag jamoaning sobiq futbolchisi Cristiano Ronaldoning tanqidlariga javob qaytardi. Oldinroq futbolchi MU bosh murabbiyini jamoa chempionlik uchun kurasha olmasligi borasidagi gaplar uchun tanqid qilgandi. U birinchi bo'lib Manchester United Premier Ligani yuta olmasligini aytdi. Ha, aynan u aytdi. Intervyuni diqqatlik bilan o'qing. Ayni damda u Saudiya Arabistonida, Manchesterdan anchagina uzoqda. Har bir inson o'z fikrini aytishga haqli. Bu normal holat, dedi Ten Hag. Rossiya Ashurmat Fantik qahramonga aylangan uchrashuvda Rubin o'z maydonida mag'lub bo'ldi. Rossiya chempionatining 3-chi turida Rubin o'z maydonida Krilya Sovetovga mag'lub bo'ldi. Bahsni asosiy tarkibda boshlagan Rustam Ashurmatov 35 daqiqada o'z jarima maydonchasi ichida raqibini qo'pollik bilan yiqitgani uchun sariq kartochka oldi va penalti belgilanishiga sababchi bo'ldi. So'ngra o'z 2-chi bo'lim oldidan zaxiraga olindi. Volga derbisida Krilya Sovetov ishonchli hisobda g'alabaga erishdi. Son faoliyatini Madridda davom ettirishi mumkin. Tottenham sardori Son Heung-min mavsum yakunidan keyin klubini o'zgartirishi mumkin. Bir qator nashrlarning xabar berishicha Atletico Madrid futbolchiga jiddiy qiziqish bildirmoqda. Madrid klubi futbolchining vakillari bilan uchrashgan. Ispan grandidan tashqari so'nga Saudiya klublari ham qiziqishmoqda. Atletico son mavsum yakunida jamoani tark etishi mumkin bo'lgan Antoine Griezmann o'rniga xarid qilinmoqchi. Fransiyalik futbolchi katta ehtimol MLS'ga ketishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Janubiy Koreyalik futbolchining sportlar bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning yozgacha belgilangan. Shomurodov Genoa'ga qarshi o'yinda hujum markazida. Eldor Shomurodov O'zbekiston milliy terma jamoasidagi ikkita g'alabali uchrashuvdan keyin Rimga qaytib, Romaning mashg'ulotlariga kirishib ketdi. Eldor mashg'ulotlarni yaxshi kayfiyatda o'tamoqda. Italiya futbolini yoritib kelayotgan manbalarning aksariyati bosh murabbiy Daniele De Rossi Genoa'ga qarshi o'tkaziladigan navbatdagi uchrashuvda o'zbek hujumchisiga boshlang'ich tarkibdan joy berishini kutmoqda. Bu manbalar Roma murabbiylar shtabiga Eldor Shomurodovni boshlang'ich tarkibda o'ynatish bo'yicha o'z variantlarini taklif qilyapti. Sport so'z portali Italiya ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan Shomurodovga oid ma'lumotlarni o'zbekistonlik futbol ishqibozlari e'tiboriga havola etadi. Roma Press Italiyada ijaradan qaytib nimalarga qodirligini ko'rsatgan Eldor Shomurodov ko'p muhokama qilinyapti. Bu legionerning Atlanta Unitedga transferi amalga oshmay qoldi va o'yinda Roma tarkibida o'ziga joy ochishga harakat qilyapti. Spetsiya va Kaliridagi ijaralardan keyin o'zbek futbolchisi Roma berayotgan yangi imkoniyatga jiddiy yondashmoqda.
Yaqinda Shomurodov bittadan golli va assisti bilan O'zbekiston terma jamoasining Qirg'iziston ustidan g'alabasini ta'minladi. Sardor sifatida o'ynagan futbolchi jamoada yetakchiligi va mahoratini namoyish qildi. 29 yoshli hujumchi Genoa bilan bo'ladigan bahsda boshlang'ich tarkibda o'ynashga da'vogarlik qilmoqda. U Romada o'zini ko'rsatish uchun har qanday imkoniyatdan foydalanishga tayyor. Roma forver. Shomurodov ijobiy o'sishini saqlab turibdi. Eldor Empoliga qarshi o'tkaziladigan uchrashuvdagi samarali o'yinni O'zbekiston terma jamoasidagi bahslarda ham davom ettirdi. Qirg'iziston bilan bo'lgan murakkab o'yinda Roma hujumchisi dastlab hisobni tenglashtirdi, keyin jamoadoshining g'alaba keltirgan golga assistentlik qildi. Eldor Romada zaxira hujumchisi bo'lganiga qaramay, o'z mamlakati terma jamoasining asosiy o'yinchisi va yetakchisi hisoblanadi. Buni Jahon chempionatining Osiyo qit'asi saralash turnirlarida namoyish qildi. Lekin Erling Roma boshlang'ich tarkibda maydonga tushish ehtimoli katta emas. Lekin uchrashuv davomida Daniele De Rossi unga imkoniyat berishi aniq. Osiyoda kuchli terma jamoalar bo'y ko'rsatmoqda. Jahon chempionati saralash turnirida Yaponiya ketma-ket ikkita g'alabani tantana qildi. O'zbekiston terma jamoasida ham ko'rsatkichlar ideal darajada. Markaziy Osiyoning ikki terma jamoasi o'rtasidagi duel o'zbekistonliklarning g'alabasi bilan yakunlandi. Hisobda 2 marta ortda qolganiga qaramay, oq bo'rlar vaziyatni o'nglay oldi. Ular Eldor Shomurodov, Husniddin Aliqulov va Aslan O'runovning gollari evaziga 3-2 hisobda muvaffaqiyatga erishdi. Reti Sport. Terma jamoalarga ketgan o'yinchilarning bari Rimga qaytdi. Bosh murabbiy Daniele De Rossi Genoa'ga qarshi o'yin oldidan ularning jismoniy tayyorgarlikka baho berishi talab etildi. Murabbiylar ishtabi oldingi chiziqda variantlar qidirmoqda. Jarohat olgan Artyom Dobikning o'rnini bosishning eng oson va soddiy yo'li rasmiy uchrashuvlarda Romaning yagona goliga mualliflik qilgan Eldor Shomurodovni ilk daqiqalardan o'ynatish. Bu variant bo'lsa, o'zbek futbolchisiga qanotlardan Matias Suyle va Alexis Salimakers yordam berishi mumkin. Ukrainalik markaziy hujumchi o'yinigacha safga qaytgani bilan bahsni zaxira o'rindig'ida boshlashi kutilmoqda. Bu variantda hujumchisiga qanday ko'rinishini quyidagida sxemada ko'rish mumkin. Ikkinchi variantda ham Eldor Shomurodov yagona markaziy hujumchi sifatida ilk daqiqalardan maydonda harakat qiladi. Bu taktik sxemada Argentina terma jamoasi hujumkor futbolchilari Matias Suyle va Paulo Dybala o'zbek legionerining ortida o'ynab, uni qo'llab-quvvatlashiga to'g'ri keladi. Biroq argentinalik juftlikning markaziy hujumchi ortida o'ynatish taktikasi Empoliga qarshi bellashuvda samara bermadi. Bu variantda hujum chizig'ida qanday ko'rinishni quyidagi sxemada ko'rish mumkin. Eslatib o'tamiz, Genoa shahri mezbonlik qiladigan Genoa va Roma o'rtasidagi bahs 15 sentyabr kuni Toshkent vaqti bilan 15:30 da boshlanadi.